Hurmatli kuzatuvchilar, assalomu alaykum hammanglarga. Atrofdan ozginagina ma'lumotlar berib boramiz. Mana yonimizdagi do'konimizning ish faoliyatini boshlab oldi. Kelinaveradi, Xudo xohlasa. Biz do'konimizning faoliyatida bu yoqda мужской lar. Shu brend, uni bilasizlar, a? Shuni aytib qo'yaylik endi. Zarbajar. Tabiiy gapsiz bo'lishi mumkin emas. Rejalarga ko'rib turish kerak shunaqa. Ha, bu yerda ham Zarbazar faoliyatini yurgizyapti, lekin Zarbazar hozir filial qilgan mana. Kiyimlari ham yaxshi. Bu yoqda odam dunyoqarashini kengaytirish uchun bu tomonda tashqi ko'rinishimizga. Bu yoqda madaniyat markazi. Hamma ishdan qaytyapti. Yonimizda cho'ntakda ham o'zir ketishgan imkon bor, bankomatlar. Salomat bo'lasizlar.